Birinci ayının 24 günü Kanada Konservativlar Partiyasının Sayet Aşkışlar Ministri Michael Chong ve Konservativlar Partiyası Xalqaro Taraqqiyot ve Kişilik Hüquq bölümünün Sayı Ministri Garnet Giyones birleşme bayanat e'lon qilib, Xitayning Uyg'ur musulmonlarga qarshi kollektiv qirg'inchilik qilganligini e'tirof qildi hamda Kanada Konservativlar Partiyasining Xitayning Uyg'ur va boshqa musulmonlarni qirg'in qilishidan qattiq andisha qilayotganligini ifodaladi. Bayonotda mundaq deyildi: Kanada Xalqaro Kişilik Hüquq Tarmoq Komiteti qatorliq bir qism organlar va 2 navbatlik Amerika hukumati hozir Xitoy hukumatining insoniyatga qarshi irqiy qirg'inchilik va boshqa jinoyatlarni sodir qiladiganligi to'g'risida yakun chiqardi. Bu kollektiv qirg'inchilik nupusi sistemalik kontrol qilish, jinsiy zo'ravonlik va keng ko'lamli tutib turishni o'z ichiga oladi. Bayonotda mundaq deyildi: Şuna biz Trudeau hükümetini Biden hükümeti bilen birlikte Xitayning Uyg'urlarni kollektiv yo'qotishini rasmiy e'tirof qilishga chaqiramiz. Angliyadagi Yahudiylar jamiyatining rahbarlari Angliya hukumatidan Beijingning Uyg'urlarga qaratilgan bostirish harakatini oxirlashtirishni talab qilmoqda. Angliya Yahudiylar Vakillar Kengashining raisi Mari van der Zel bosh ministr Boris Johnsonga xat yozib mundaq dedi: Biz Yahudiylar jamiyati uni Yahudiy qirg'inchiligi bilan selishtirishda hamisha ikkilanamiz. Ammo hozir yuz bergan ishlar 30-40 yillarda natsist Germaniyasida yuz bergan ishlar o'tirsida o'xshashlik bor. Muhafazachilar gazetining xabariga qaraganda, Yahudi tashkiloti Uyg'urlarga qaratilgan bostirishlarni bugungi dunyodagi eng chong kishilik huquq tajovuzchiligi deb qaragan. İlgilenişçe Yahudi Kişilik Hüquq Təşkilatı Renekasen, Şarkı Türkistan'da lagerlarga qamalgan Uyghur ve başka milletlerinin vaziyetiga diqqat tortish uchun Yahudi qirg'inchilikni xotirlash munosabati bilan dinlar aro dialog faoliyati o'tkazmoqchi ekan. Xitoy tarixida tunji qatim dengiz qirg'oqi muhofazat atritining chet el paraxotlariga chiqarishiga ruxsat qiladigan qonun ma'qulladi. Xitoyning eng yuqori qonun chiqarish organi bo'lgan mamlakatlik xalq qurultiyi doimiy komiteti yangi dengiz qirg'oqi muhofazat qonunini ma'qulladi. Bu qonun dengiz qirg'oqi muhofazatchilariga barliq zarur vositalarni ishlatib chet el paraxotlarining tahdidini oldin olish huquqi beradi. Qonunda yana qaysi sharoitda qaysi qurollarning ishlatiladiganligi o'tirg'a qo'yilgan. Bundan başqa, dengiz qirg'oqi muhofazatchiligiga Xitoy egilik huquq talab qilgan dengiz savarligidan chet el paraxotlarini chiqarib o'tish va zarur tepilganda vaqtliq cheklangan rayon qurish huquqi berilgan. Xitoy Tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Hua Chunying bu qonunning xalqaro qoidalarga mos keladiganligini aytgan. Amerika bilan Xitoy orasida Tayvan jiddiychiligi kun sari kuchayotadi. Xitoy urush aeroplanini Tayvanga yaqinlashtirgandan keyin Amerika Tayvanni qo'llaydiganligini qayta ta'kidladi va bir avomatga guruhini Janubiy Xitoy dengiziga avatdi. Amerika Tashqi ishlar ministrligining bayonotida Xitoyning Tayvanni o'z ichiga olgan qo'shinlarini qo'rqitish urinishidan andish qilyapmiz deyildi. Amerika Tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Ned Price e'lon qilgan bayonotida Beijing hukumati Tayvanga qaratgan harbiy, diplomatik va iqtisodiy besimini oxirlashtirishga va demokratik saylam orqali hokimiyat beshiga kelgan Tayvan vakillari bilan suhbatlashishga chaqiriq qilingan. Bayonotda mundaq deyilgan: Washington Tayvan bilan bo'lgan aloqasini davomli kuchaytirish bilan bir vaqtda Xitoy bilan bu orol davlati o'rtasidagi tinch hal qilish chorasini qo'llaydi. Interpolning tutish buyrug'i tizimiga kirgan va Osiyodagi eng chong zahar atkashchisi deb atalgan kanadalik zaharlik chekimlik xo'jayini Shijeli Amsterdamda qo'lga olingan. Osiyo Tinch okeani asos qilgan jinoiy ishlar tashkiloti Samgorning rahbari 57 yoshli Shijeli Amsterdamdagi Schiphol aerodromida Kanadaga uchadigan aeroplanga almashayotganda soqchilar tarafidan tutib olingan. Gollandiya davlatlik jinoiy ishlar razvedka organi uning oldingi juma kuni Avstraliya soqchilarining talabiga binoan qo'lga olinganligini e'lon qildi. Avstraliya soqchilarining so'ziga qaraganda, bu davlatga atkaz qilingan zaharlik chekimlikning 70% shi boshchiligidagi qora guruh tashkiloti Samgorning mas'uliyati ekan.